Salom, do'stlar, sizlar bilan man Niko. Bugungi videoda biz eng mashhur sitlar bilan gaplashib chiqamiz. Go. Eng mashhur emasda, lekin o'zim mashhur emas, o'zim o'ylab topib ozginasini o'ylab topdim. Xo'p, o'zinglar qanaqa set qo'yishimni o'zinglar kommentga yozib yuborasizlar. Yozishimni kim kanalimizga eng ko'p, eng chiroyli komment yozsa, shuni kanalini anavi reklama qilib beraman da. Xo'p, bu yerga yozamiz. H uchta yumshoq xni yozamiz. Ну да, bu yerda qaranglar, respekt, do'stlar, respekt. Mana shu qishloq ham chiqdi, ha, житель lar? He he. Basharangga yo'g'im. Qaranglar, judayam zo'r bu. Qaranglar, botlarni ham qarab chiqamiz. Bu yerlarni qandaysan, житель? Xo'p, mana. Xo'p. Xo'p, житель, san uying bu. Ha? Nima sotasan? Adda. Oddiy bug'doyga shuncha pulli narsa. Masalan, bilmadim, lekin judayam zo'r. O'zinglar video выживание qilsanglar bo'ladi. Ikkinchi sidimizga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi sidimizda yozadigan narsamiz bu judayam zo'r, men o'zimga ham yoqar. Xo'p, qaranglar, Hero Sand deb yozib qo'yamiz. Hero Sand, Hero, Hero, Hero. Hero Sand keyingi sidimizda bo'ladi. Bu yerlarni ham qarab chiqishimiz kerak. Xo'p, bu yerlarda qani ekan bu yerlardagi? Hozircha ko'rinmayapti, do'stlar. Lekin hozir topishimiz kerak. Da, lekin topmasak bo'lmaydi. Topmasak bo'lmaydi, do'stlar. Huy. Xo'p, keyingi sidimizda bo'lsak, bu sidda chiqmadi. Endi uchinchi sidga keldikmi? Da. Uchinchi sidga kelgandik. Xo'p, endi uchinchi sidimizda Hero Sand aytganimi? Uchinchi sidda Hero Sand. Xo'p. Qaranglar, endi bu yerda chiqdik. Aniq bunda bor. Aniq bor. Xo'p, bu yerlarni qarab ko'ramiz. Bu yerda mol churqilab yuribdi. И mana. Mana qishloq chiqdi, mana har xil polizli, mana bu yerda bunaqa, mana kompotni teskari uyi. Qaranglar, bu ichlari ham chiroyli, chidasa bo'ladi. Mana выживание qilsanglar, выживание emas, qishloqda выживание qilmaydilar. Qishloq sarguzashtlari, ishqilib shunaqa videolar olsanglar bo'ladi bu yerda. Bitta. Judayam yaxshi. Ну, endi keyingi sidimizga o'tamiz. Top 4-sid. Hop, 4-sidda biz qaranglar, yana create newga o'tamiz, yana generate randomga creative bo'lib qo'yamiz-da, keyin bu yerga katta harf bilan mi. Yo'q, kichik harf bilan. Shu joyida adashyapmanmi yoki kichik harf bilan qo'yish kerakmi edi? Hammasini kichik bilan bilmadim, lekin yo'q. Chiqqani yo'q, chiqqani yo'q. Do'stlar, do'st. Hali chiqmayapti. Xo'p. Endi qaranglar. Ha, bu yerdagi mi katta harf bilan hammasini yozib ko'rdim. Katta harfda yozdim. Endi Xo'p, endi building terrain qot ishlagan bu yerlarda yo'q shekilli. Degandilar menga. Bilan qarab chiqish kerak. Respekt chiqmayapti. Negadir bu yerlarda chiqmayapti. Qaraymiz, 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 qaraymiz. Qaraymiz, qani. Chiqib qolishi kerak. O, qishloq, qishloq. Qattasan? Balki chiqib qolar. Nimaga chiqmayapsan? Chiqadiganga o'xshaydi. Qishloq dedim-ku. Negadir chiqmayapti. Do'stlar, nimaga chiqmayapti ekan? Chiqmadi shekilli. Unisini bilmadim-u, lekin Albatta. unda Do'stlar, botlarni ham qarab chiqamiz qani. balkim boshqa versiyada ishlar. Do'stlar, bu yerdan Chiqqani yo'q. Matlardan endi matlarni ham qarab ko'raylik qani. Chiqib qolar. Matlardan. Vay, 2 soatdan beri qarayapman, lekin qishloq chiqqani ham yo'q. Do'stlar. Videoda unaqa qilish emas. Nutta haligachalik chiqqani yo'q. Mana bu tarafdan yurimiz. Mana bu tarafdan, do'stlarim. Qayerda ekan? Xo'p, sidimiz ishlamadi endi. Endi men boshqacha ani Mimini ikkisini ham botlarni ham qaraymiz, qaraymiz, qaraymiz. Chiqmayapti do'stlar. Do'stlar, hech chiqqani ham yo'q. Ko'z yoki qaytadan yana kichik hammasi. Do'stlar, endi bu chiqmadi. Yarim soatdan beri qidirib yuribman. 5 yilga. Xo'p, endi save quitga o'tamanda top 5-modga o'tgandek-da. Buni 5-mod emas bu. Mimini ham yo'q, birasida do'stlar. Mimini ham mana kichik harfda chiqadi ekan. Do'stlar, mana chiroyli mana botlarni qazsamizda anaqa ender narsalarni topamiz. Mana bu yerda bor ekan. Xo'p, do'stlar, mana chiqdi. Qaraymiz endi bitta botlarni ham qarab chiqamiz. Qanaqa ender portal yoniga boramiz. Qani ekan ender portal? Bu yerda bo'lmasa kerak. Yonma-yon qarab chiqamiz. Hamma eshitmaydi. Qani ekan anu narsa? Joyga aylanib yuribman. Xo'p, mayli. Mayli, o'zinglar toparsizlar, men bilmadim mana shu. Do'stlar, o'zinglar. Xo'p, bu yerlarni ham qarab chiqaman-da. Bitta nimaga chiqmayapti? Atlardan yurimizda. Bu xullas o'zinglar bilasizlar. Chiqmayapti shekilli. 5-modga o'tsa do'stlar, kechirasizlar, mod emas. Boshqa narsa. Qayerga ekan? Do'stlar. Xo'p, endi keyingi mod, eng oxirgi 5-modimiz bu Nirko. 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 Nirko deb qo'ydik. Kommentga yozasizlar yana qaysi setni yozishimni. Yana o'tmasa. Xo'p, qaytadan men Nirko ishlamadi, shuning uchun Neko deb yozdim. O'zimning ismimni Niko deb o'qiladi-da. Boloni, Lori, Lolli, Capibarello, Cocosini. Bam, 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 di, Mikrolinear. Ni. Qachon kelasiz? Xo'p, yonma-yon qarab chiqyapman. Beshinchi sitga. Neko deb yozsanglar, yarim oycha. Sitga emas, beshinchi sitni o'zgartirib Ha, olamiz. Do'stlar, qaranglar. Xo'p, do'stlar, Niko deb. Do'stlar, mana chiqadi shekilli. Kimlarchasi? Niko deb yozmadim hali, qaytadan yozaman. Niko deb yozibman. Darrov Xo'p, obuna bo'lib qo'ying. qaytadan yozdim. Neko. Neko deb yozaman. Hozir sizlarga qanaqa yozilishini o'rgataveraman. Mana shunaqa yozasizlar-da, keyin mana bunaqa qilib olasizlar. Yaxshi. Yozilishidan Madon deydi, keyin mana qarab chiqasizlar. Yozilishini ko'rsatdim hozir man sizlarga. Yo'q. Beshinchi sit oshaman. Do'stlar, Xo'p, mana qaranglar. sitlarni sinab ko'ray. O'zinglar. Xo'p, qaranglar, bitlarni ham qaraymiz, qaraymiz, qaraymiz. Sizlar bilan man Niko. Do'stlar, qaraymiz, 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 qaraymiz. Yo. Xo'p, hammaga xayr, do'stlar, sog' salomat bo'ling.